Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Buzoqlarni novvoslardan zo'r variantlaridan kelib qo'yaman. Birma-bir qator narxini eshitib ko'rsatib beramiz. Sarig'idan deysizmi, oloblos deysizmi, shveddan deysizmi, hamma variantlardan bor. Har safar shu arzon chakamizdan. Assalomu alaykum aka. Do'stim, yaxshimisiz? Aka, zo'rlar, o'ta darmlar keldi. Siz yo'q, biz ham zo'rlar, zo'r zo'rlar sotaylik. Sizga yana zo'rlarni olib kelib qo'ydik. Aka, mana shvedlar ko'ring, bu sariqlarni ko'ring. Shvedlar qarang, qora pantiklar. Hamma buzog'imiz zo'r. Hamma buzog'i zo'r. Sana bo'yicha o'tkazib qo'yamiz. Ideal holatda ko'ryapsizlar. Bunga shvedchamiz birinchisi qarang. Shvedchamiz Ko'k shved, birinchisi ko'k German. shved, germanskiy. Tozasidan ko'ryapsizlar. Ikkinchisi buni ham German shved, shved demaymizda. O'zimiz jangarilar. Jangari shveddan. Jangari shvedimiz, novvosimiz. Qora pardi. Qarang. Qaranglar, turishini stoykalarga ahamiyat berasizlar. Yurgizib ko'rsating, mana ishqiboz. Ishqibozi bo'lakcha tashim oldi, ko'ryapsizlar. Qaranglar mana yurishlarni, voy jonivorda yurishini qarang. Istagancha yo'q. Istaganti yo'q. Ko'ryapsizlar. Hammasini video davomida birma-bir ko'rsatib chiqamiz, yetalab. Aka, xudo xohlasa hamma buzoqlar zo'r. Ideal holatda. Ideal holatda. Yangi buzoq, yangi hammasi. Kecha kun kelgan hali zo'r chiqmadi. O, sariq zo'r variant-yu bu. To'rtinchisiga. Endi narxiga kelsak, bu boslar aka birdan 98 gacha olishaveradi. 98 dan 1 gacha, 1 metrgacha olishaveradi. 95 plyus, hamma 95. 95 plyusga misga olishaveradi. 95 plyus olib ketaverasizlar, hurmatli. Ideal qo'yib bering, so'ramaydigan, netmaydigan, hali molimiz ko'p bari. To'talasini bir joyga tortdim deganga 14 million. Yo'q, men obunachilarimga yanada tushib bering. Do'stim, sizda obunachilaringizga 13 million 800 mingga vodiy bo'ylab dunyo Toshkentgacha yetkazdirib olib borib. Bor baraka. Endi to'talasi hurmatli obunachilar bir joyga 13 million 800 ming so'mdan bo'ldi. Bir joyga to'talasi. Bu sariqdan tortib ana shvedgacha. Ko'ryapsizlar. Plyus minusini aytib qo'yaylik. 200 ming so'm plyus o'zlaring tanlab olasizlar 200 ming so'm plyus men tanlab beraman. 14 million so'mdan o'zingiz tanlab bera, o'zingiz tanlab berasiz. 13 million 800 ming so'mdan o'zlari tanlab olib ketishaveradi. 13 million 800 mingdan men tanlab beraman. Bo'ldi. 14 milliondan o'zlari. Bo'ldi, ana qilishsin. Bu qoramizchi, olamiz. Dumi oq variantidan. Oq oyoq. Ya. Ko'ryapsizlar. O, buzoqlar ko'p hali. O'zingizdan bu yetalab yetmasin hozir bu. Yetaraman qo'yamiz, ketsa ketadi. Yetsa ketaversin, ha. Vaqt ketsin. Yurishlarni qarang, stakanti yo'q. Oq oyoq, oq dum, qaranglar chiroyliligini. Bo'lmaydi, bir hafta garantiyasi bor. Bir hafta garantiyasi bilan. Bir hafta garantiyasi bor. Bo'ldi. Boshqalarini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Bo'yni aytamiz. Bo'yi 95 plyusga oshaveradi, 96 90. video davomida ham aytdim. Hammasi 95 plyusga olib ketaveradi deysiz. Bo'ldi, belab qo'yaveramiz. Buni ham endi eng qiziq joyiga keldik, narxda. Narx bomba narxlarga keldik-a. Arzon arzon qo'yib beramiz, xudo xolasa. Buni o'zini alohida qo'yib beramiz. O'zini alohida qo'yib beramiz. Qancha deysiz o'zini? Qo'shasan bo'ladi, bo'yi. Ha, bo'yi teng dashta. Endi buni nima desam bo'ladi? Hali Bitta gap gapiring, bo'lishini ayting. So'ramaydigan aytmaydigan qilib ayting. Keng. Obunachilarga. 13 million 700 ming. 13 million 700 ming. Ha. Bor baraka. Dastlabkasi-chi? Dastlabkasi vodiy bo'ylab endi. Dastlabkasi vodiy Men bo'ylab. sizga yana obunachilar bitta aksiya qilib beraymi? Doy qilib beringchi. 13 million 500 ming. 13 million 500 so'mga 500 ming so'mga olib ketishaversin. Telefon qilsa xayrini ham o'tib beramiz. Xayriga ham yana o'tib beraveramiz. Bor baraka. Bunisini ko'ryapsizlar. Endi bundan endi yana to'rtdan bitta qo'yib beramiz. To'rtdan yana bitta qo'yib beramiz. Novvoslar zo'r, oq oyoq, oq dum bu ham. Yaltirashlarni qarang, mana jonivorda. Doy, buni ham bitta aylantirib ko'rsatamiz, a? Xohlasin ko'rib maza qilsin, xohlasin olib maza qilsin degan yerlar shay bo'ladi, hurmatli obunachilar. Ko'ryapsizlar. Novvos zo'ridan. Yangi oqimimizdan chiqyapti hozir bu partiyalar. Yelkasini ko'rsatib, suyaklari ham baquvvatlardan. O'ynab turibdi, o'zi ham ko'ryapsizlar, hurmatli obunachilar. Stoykasini qaranglar buni, stoykalarini. Belab qo'yamiz uni ham. Maqtashga kelsam 3 kun ham maqtayman, o'g'lim. 3 kun ham maqtanaman. O'sha yeb ichishini bir haftaga garantiyasini beraveramiz. Yeb ichishda arzon qimmatiga ham garantiya beraman. Arzon qimmatiga ham garantiya beraveramiz. Bu birinchisi. Birinchi. Ikkinchisiga. Sariq shved. Biznes, shved. O'zimiz jangarilarda. Ikkinchisi. Uchinchisi. Uchinchi shvedimiz. Uchinchi. Shved hurmatli obunachilar. Uchta bitta qo'yib berilgan. Uchta ekan da. Da, uchtani bitta yedik, bitta qo'yib beriladi. 13. Uchtasini bir bitta qo'yib beramiz a, bu partiyaga. Bitta qo'yib beraman, qo'lingizni bering. Qo'lni. O'ta hali. O'ta darim qo'yib beraman. Qanchadan qo'yib beramiz? 13 million. Meni obunachilarim arzon so'raydi. 12 million 800 mingga vodiy bo'ladi sizga. Tekin bor bor ekan. Uchtasi bir joyga bo'ldi, bo'ylari. 90 95 chiqadi. 95 chiqadi. 100 ming yozib. Bular zotida farqi bor, hurmatli obunachilar bularni. 95 plyus minus. Bunimizchi? Alohida qo'yib. Bu ikkilisini alohida qo'yib berasiz. Yangi og'ini tushyapmiz bu partiyada. So'ramaydigan netmay davom qilib bering, mana shu ikkilisini narxini bitta qo'yiladi narxi. Go'zal narxlarda qo'yib bering. U arzon narxlarda. Qanchadan qo'yib beryapsiz endi? 2 3. Hurmatli obunachilar, yana bosvorada qo'yiladi. Shahboz aka, buni narxini qancha deyapsiz endi? 12 million 200 ming desam o'zimga yarashmaydi. 12 millionga vodiy bo'ladi dastlabkasini Tekin. 200 borib beraman. Qo'lni beringchi. Dastlabkasi tekinmi? Dastlabkasi vodiy bo'ladi. Obunachilar telefon qilsachi. Yana Yana sizga o'tib beraman. Bor bor aka, ko'ryapsizlar. Buni aylantirib ko'rsatib qo'yaylik. Ko'ryapsizlar, zo'r variantlardan. Belab qo'yamiz, narisini ko'rsataverishchi unda. Narigisiga qo'shiladi. Narigisi zo'r variant, oq kalla o'zi ham bor. Ko'ryapsizlar. Ovqat tashlanyapti. Ovqatga tashlandi hurmatli obunachilar, o'zi ham ko'ryapsizlar. Bu to'q variantlardan. Buni turishlariga ahamiyat berasizlar. Bu kasal u nimani bu yeyishini ko'ryapsiz. Ovqatdan kallasini izlayapsiz. Bu yeyishlar qaranglar, yeyishda. Ko'ryapsizlar. Buni haydab ko'rsatdi. Degan bu ovqatga tashlaydi. Endi buni o'zini buni ham buni ham o'zini alohida qo'yib beraman. Alohida narxi. Narxi o'ta yengil bo'ladi. Bu aksiya sifatida qo'yib beraman. Aksiya sifatida qo'yib beramiz. Narxini qancha? Bular narxidan bu narxidan qancha tushib berasiz hozir? Buni telefon qilsa tushib beraman. 11 million qancha? Buni 11 million ne qancha dedilar? Ustozingiz? 11 millionga sizga bilan vodiy bo'lib yetkazib bo'ladi. 1 million 200 ming tushdi hurmatli obunachilar. Aksiya sifatida bundan. Qo'lni bering. Dastlabkasi qayergacha? Vodiy bo'ladi aka. Vodiy bo'ylab. Obunachilar telefon qilsa narxini yanada o'tib beramiz. Yanada xayrlisi 11 million. Bor baraka hurmatli obunachilar. Ko'ryapsizlar molda ideal holatlari. To'g'riga chiqmayman. Ko'ryapsizlar, mollarimiz ko'p, hali ag'da ham bor. Vaqt yo'qligi uchun olmayapmiz. Like bosib, obuna bosib esdan chiqmasin. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasizlar. Obunani bosib esdan chiqmasin.